soylar kelur kumush tog'lardan, gul bo'ylari chaman bog'lardan, yer ko'ksidan oqar buloqlar, el naqlidan chiqar saboqlar, sher quyulib yurakdan kelur, ertak ezgu tilakdan kelur. Juda qadim zamonda Qobuliston tomonda bir podsho o'tgan ekan davron surib jahonda. Butun umrin kechirib kayf bilan safo bilan ishi bo'lmagan ekan o'tkinchi dunyo bilan. Yillar o'tib nihoyat yoshi yetgach bir joyga barcha ulamo ahlin chaqiribdi saroyga debdi. Olamga kelib olam nedir bilmadim, odam bo'lib yashadim odam nedir bilmadim, 40 yil podsholik qilib umrim o'tdi g'aflatda, qolganini ilmga sarf qilurman albatta. Shuning uchun farmonim barcha bilimni to'plab, inson ahli yaratgan barcha ilmni to'plab, insoniyat tarixin jam qilib kitob yozing, yozganda ham batafsil va lekin shitob yozing. Sohib Qur'on podshoning farmonin bajo etib, 40 faslda 40 olim, 40 tuya kitob bitib, karvon bilan podshoning saroyiga eltmishlar, ta'zim bilan keltirib shohga taqdim etmishlar, demishlar: qullaringiz yuragining qoni bu, insoniyat tarixin eng qisqa bayoni bu. Olimlarga debdi shoh: ko'p yozibsiz bunchalar, insoniyat tarixi uzunmidi shunchalar, kimga darkor buncha gap, sanjob qiling ulamo, ko'pi bilan bir tuya kitob qiling ulamo. Yana ulug' podshoning farmonin bajo etib, insoniyat tarixin 40 bor muxtasar bitib, 40 donishmand saf chekib saroy tomon yurmishlar, podshoning qarshisida azm qilib turmishlar. Olimlarga debdi shoh: rahmat sizga ulamo, barchasini o'qishga umrim yetmaydi ammo, shuning uchun azizlar, tafsilotni kam qiling, bor ilmni yig'ingu bir kitobga jam qiling. Qaytib yana 40 olim 40 faslcha o'ltirmish, 40 tuyalik kitobni bir kitobga keltirmish. Ular yana saf chekib yo'l olganda shoh tomon, shoh o'lim to'shagida yotar ekan bu zamon, kitobni ko'rib debdi: rahmat sizga ulamo, bir kitobni o'qish ham endi menga muammo. Olimlarga boqibdi podsho ma'yus ko'z bilan: mazmunin aytib bering ikki og'iz so'z bilan, eshitib o'lar bo'lsam qolmasidi armonim. Olimlar donishmandi shunda debdi: xoqonim, odamlar tug'iladi, g'am chekadi, o'ladi. Insoniyat tarixin mazmuni shu bo'ladi. Shundan buyon o'tmishdir qancha qancha asrlar, qancha qancha nasllar, qancha qancha avlodlar, dunyoga ne olimlar, ne fozillar kelmabdi. Hech kim bu haqiqatni o'zgartira bilmabdi. Zamon, zamonlar o'tib, bizning zamon keldi-yu, olamga quyosh bo'lib buyuk inson keldi-yu,
qadimdan qolgan bu gap afsona bo'lib qoldi, g'am anduh odamlarga begona bo'lib qoldi. Insoniyat tarixida ortga qaytish bo'lmaydi. Odamlar tug'iladi, kurashadi, o'lmaydi. Har bir inson yo'lchidir. Porloq asr yo'lida haqiqat mash'ali bor odamzodning qo'lida.